Arkadaşlar barchaga assalomu alaykum. Toshkentga o'tiramiz. Toshkentda o'zidamiz yangi avtomobil kirib kelgan. Juda ham injiq. Mana buni qaranglar. Ko'rinishidan ko'ringlar. Narg oldidagi emuch multfilm bo'lib qolyapti, to'g'risi. Buning uchun videoda ko'ramiz oxirigacha. Endi yoqadimi, yoqmaydimi bilmadim, lekin yangilik bo'lganligi uchun sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Narxi bir xil. 9 mestali naqd puliga bor, bemalol to'lov qilishlari mumkin. Siz 25 minutda topib ketadi, deyapti. Xohlasangiz emuch M4'dan hem 100 ise kegen karasıdan ekle, o kara her hılıdan kegen uyum nakit pulu getiripti. Pulun tolu okulasız, sıraz açıp gitersiz. Ekranda numar, anaş numarla ki kara kılır ısla. Sağol ile ekle. Kamek ama. Mesela ki yengili kursa teyber, taşke motorista bav. Avtomobili kirip kegen, yani adam taşıydı kan. Bunlar da bilasınlar, cek M3'ü, bunlar yengilik bas. Ana yengilikte zoda sekeler. Konfortlik cihetinden hem cüdeyem artık maşinamız. Ana kuruşlarım mümkün. Polni tamiruvka bo'lgan mashina. Ham uzun, ham ko'p 9 mestali xohlasalaring, 12 mestaligi ham bor. Bir boshdan sizlarga hozir tanishtirib o'tamiz. Juda ham komfort. Mashinaning otkichlarini hozir bir boshdan aytib o'tiladi. Video oxirigacha ko'ramiz. Like bosib kanalga obuna bo'lib tursang, bo'ldakilar. Faqatgina biz sizlar uchun yangiliklar ko'rsatishda davom etamiz. Toshkent Motors'da bundan tashqari bu taraflardan polis gitken hani bu yollar geçelim. Bu yollar geçelim maçın gitken hani polis gitken. Sonra TV kanalı hürmet yok. Bitti soru ver hemen. İmuç yaşı mı, bav yaşı? Ne diyorsunuz? Bav yaşı. Bav yaşı? Bu oldu. Ha, Nodir Bey ekam shu yerda, xudo xohlasa, endi ma'lumotini to'liq beradi. Mashinani ko'ringlar, vobshe ideal holatda. Endi mana bu mashinani ko'rsalaring, oldida mutlim bo'lib qoladi, akalar. Assalomu alaykum. Nodir Bey, yaxshimisiz? Sizmisiz? Charchamay. Rahmat, xudoga shukr. Xush kelibsiz. Yangilik bo'pti-yu, juda ham. Yangilikni udari bo'lgan. Aha. Shuni ajralib turibdi mashinamiz o'zi. O'zi ko'rinib turibdi mana. Mana hem uchta ajralib turibdi. Aha. Oldilarini qarang-a buni. O'ta katta-yu bu. Bu neşteli bu eke? Bu 9'teli eke. 9'teli mi bu ya? Bekati göre bulan BMW basit bulan. Ha demek bekati göre de minse bulan. Bekati göre 9'te. At küçüleri kanak bunu? At küçü kanak 2 litreli atman seyirli motor var bunda. Aha. At küçüleri 160'da at küçü var bunda. 160'da at küçü var. Ha bunge gaz, bas, frapman her zaman gidiyor. Şurada. Bu atmosferini ya? Atmosferini o zaman serviste polni gazlarını koydurursa bulan. Ha uzlarında var gaz koydurursa. Var eke. Hop. Zapcaz. Zapchasini muammo yo'q. Ha, zapchasini muammo yo'q. Zapchasini zakaz qilingan. Ha, demak zapchaslar kiy bo'lgan o'sha. Ha, xudo xolisa. Keling, motorni bitta ko'rsatib, keyin ichkariga kiramiz. Mana buni qaranglar, akalar. Faralari ham umuman boshqacha. Buni ham motorlari yaponskiy, Granger. Ha, yaponskiy bu. Ha. Bu qanday ochilardi, istayam yo'q. Mana aka. Mana motor. To'xtalaydi endi bu. Yes. Bizni rasxod qanaqa endi buni? 8 tadan 10 tagacha rasxod qiladi bu. 8 tadan 10 tagacha rasxod qilaveradi. Muammosiz. Mana azobunachilar to'lovlar boshlangan. Hozirgi momentda qancha endi buni narxi? Bu hozir ko'rib turganimiz eng oddiy standart mexanika bor. Prostoyi bu. Eng oddiysi bu. Aha. Nechta xil bu turga bo'linadi? 4 xil pozitsiyasi bor. Bu narx qancha? Bu narxi hozir 18500 aka. Shu narxi chiqdi. Chiqdi narxi. M3 bilan bir xil ekanda. M3 bilan bir xil. Endi kimga qaysi bir ma'qul bo'lsa, o'shani bemalol olsa bo'ladi. Nalichniga bormi? Bu tayyor bu. Nalichniga tayyor. Tayyor aka. Kim birinchi olsa shunda tanirovka qilib beramizmi? Albatta. Saloniga o'tamiz. Ketdik. Birinchi sotib olgan insonga tanirovka, o'z tanirovkasi kerak ekanmi? Tanirovka tortib qo'ydi aka. Afsona TV'ning mijozlari uchun. Ana mashina aka. Mana mashina. Nima deyapti aka bu? Faqat gapiryapti. Elektromobil deyapti buni, ha? Elektromobil bas lekin akalar. Konditsioner so'rasam ham bunisi eng oddiy standarti. Mana bu oddiy mexanika bo'ladi, rullari ham oddiy. Oddiy. Salonlari lekin mana jigarrang qilingan. Ajratib turibdi, lekin. Ajratib turibdi. Mana bu kochada keladi, anaqa. Chexol. Materialda keladi.
ya'ni chuqur sedina akalar, o'rnashaslar, yumshoqqina, o'zini barchalari bor. И mana bu nima bola, zaryadchilarmi? Bu yoqda mana 100 mingda. Ha, 100 ming zaryadmi? Lekin mana bu yerda ishlab tashabdi. Hamma yoriyapti. Bir yangilik qilaylik dedi. Yangilikni ham bombasini qildik aka. Ha. Orqalari hozir bu 10 ta rasot qiladimi shu holatda? 10 ta rasot qiladi. Buni avtomatlarni ham zakaz hisobga beramiz. Avtomatlar uch kelyapti yo'lda aka. 15 noyabrgacha uzoq Toshkent Motors'da bo'ladi avtomat. Hammasi. Xohlasa, xudo xohlasa. Mana akalar, ichkarilari, orqa taraflari iyi ketyapmiz. Hop. Mana ichkarisi. 2 tur 6 7 8 9 kishilik. Shopper bilan 9 ta. Ha. Mana. Konditsioner orqaga. Konditsioner hammasi bor aka. Buni sidenani yig'ishtirib tashab turib, dvizelani ham qilib oladi aka. Ha, orqa yig'ishtiriladi bu. Guldo'konlar boshqasi. Balonlar yumshoqmi buni endi? Balonni xadovoyga aka, vaqti bo'shdi aka. Ha, yumshoq. Yumshoqlik ichida o'tirasiz. 17-18 mi? Umuman shum yo'q aka. Ha, orqa dizaynni qarang, faralarni. Orqa sensorlari ham bor. Faktoringlari bor aka. Zadniy kamerachi. Zadniy kamera yo'qmi? Balon razmeri 16 aka. 16 mi aka? Ha. Kattaga o'xshaydi, lekin ha balon. Diskant yo'qligidan mana ko'rishlaringiz mumkin, metanga, propanga 100% tushadi. Hozirgi momentda narxi 18,5 ming dollar. Eng oddiy 18,500. To'lov qiladi, 25 ming top chiqib ketadi aka. Ha, siraz ha? Siraz. 25 ming top chiqib ketasizlar aka mana. Bankda ham unaqa tez ishlab qilmaydi-yu buni. Bu prostoy ekan aka, bundan ham komfortlisi bor. Endi narxi ham shunga yarasha o'zgarib ketaveradi. To'g'rimi? Zapchaslarida muammo yo'q deyapti, xudo xohlasa. Mana elektriski qulflash, rul regulyovkasi, airbaglar, hamma yo'q bor. Ikki yoniga ikkita multirol qilib olsangiz bo'ldi. Sizlarlar bemalol regulyovka qilib borib keladi. Motorni ko'rdik aytganchilik-a. Xo'p aka, qarang. Mana ichkarilari. Aziz obunachilarimiz, bu ko'rayotganimiz eng oddiysi. Xudo xohlasa buni avtomati ham bor, saloni ko'jaligi ham bor. Xullas, sizlar xohlagan variantda bor, to'r xili bor. Asiga raqamiga telefon qilsa batafsil ma'lumot beriladi. Har bittasini WhatsApp bo'lsa WhatsApp, Telegram bo'lsa Telegramga video obzorini tashab ko'rsatib beramiz aka. Qayerini so'rasa shu yerni ko'rsatib beramiz. Xudo xolisa 60 ga yaqin bal noyabr oyining o'rtasiga Toshkent Motors'ga kirib keladi, zakaz qilganmiz. Zapchasi ham, boshqasi ham kelyapti aka. Muammo yo'q. Bunga 1 yil garantiya beriladi aka. Orqa resor ekan, ha? Ham amazadir. Ham resor amazadir aka. Lekin akalar bahaybatligi juda ham oldi ko'rinishidan ko'ringlar, Toyota'ga o'xshab ketadi-ya. O'ta injiq. Endi tanlab olish imkoniyatingiz bor akalar, bu ham mexanika emuchan. Bu bav avtomobilimiz ham, ya'ni mexanika. Rasxodlari pasti bir xil, ot kuchida ko'radi. Ot kuchi 160 ot kuchi bunda. Aha. Xo'p, ya'ni ikkinchi ma'lumotimizni orada aytib o'tib ketaman. Jack M4 xohlovchilar oq rang, qora rang sotuvda 100 ta tayyor turibdi. 100 ta bor. 100 ta bor. Naqd puliga, naqd puliga to'laydi, uni 24 ming top chiqib ketadi aka. U 24. A bucha bu. Bundan ham topamiz aka. Buni ozgina kutamiz, xabari bor mijozlarimiz 45 ga 50 ga kutiladi bu aka. Bunga ha? Ha, uzoq bilan. Bu qaysi kategoriyada minaladi hozir? Bu B aka, 9 talik-ku bu. B emas. B kategoriyada bemalol minsangiz bo'ladi. Aka, sizga ham rahmat. Sog' bo'lasiz, xudo xolasa. Toshkent Motors kompaniyasi. Sifat qiymatdan ustun. Xo'p. Oh.